Nima qilyapsan? Suvda idish yuvaman. Nima qilyapsan? Yuvaman dey. Bo'ldi, o'chir. Yuvalish. Keyin yuvasan, o'chir. Yuvmasa yag'ay bu qoladi, sasib qoladi. Nima qilib qoladi? Sasib qoladi. Keyinchi? Keyin bichib qoladi. Keyinchi? Keyin bu qoladi, keyin top-toza bo'lib qoladi. Mana katta qizman. Manam odam bo'lgandan keyin yuvaman. Nima qilgandan keyin? Odam bo'lgandan keyin. Odam bo'lgandan keyin yuvasan? Bo'ldimi, bo'ldingmi? Bo'ldi, o'chir. Ana bo'ldi, endi men chiroyli qizman. Voy, bopladi. Unga artma bo'la. Yuv boshqatdan endi. Joyga qo'yib qo'y. Qo'y joyiga. Men o'zing joyingda o'taysan. Sen joyingizda joylashma. O'zing joyingda joy. Men yoqadi. Keyin anavi ish qilayotganlarni ham olib qo'y. Yag'ay qo'shiladi qo'yma. Ana malades. Endi qayerga ketasan? Endi tashqarida o'ynashdi. Nima qilding? Bu yoqqa? Paka paka. Paka paka.